Alohon ekraningizda. Afsonaviy jangchi Arla jang san'atlaridagi Ayibxon Kamolovning farzandi. Umataliyev. İqtidor ulkan do'stlar, yoshlar terma jamoasi a'zosi, ulkan iqtidor egasi ko'rdik uni. Xalqaro turnirda ham. İkide xalqaro maydondagi sovrindor bokschilar jangi olib boryapti. Umataliyev yoshlar o'rtasida jahon chempioni, o'smirlar o'rtasida ham jahon chempioni. Alohon Abdullayev yoshlar o'rtasida olimpiada sovrindori. Qolaversa jahon chempionati sovrindori kattalar o'rtasida. Toshkentda bo'lib o'tgan yaqindagi musobaqa Alohon Abdullayev ikkita qo'lida kuchli zarba bera oladigan bokschi. Shu sababdan ham ko'pincha turish holatini o'zgartiradi. Umataliyev. Chapaqay. Qorong qismiga zarba endi qancha o'tganligini ochib bizga teskari turibdi, sizga ham bizga ham ushbu jarayon. Ushbu jang ana zarbalar deyarli yo'q hozir bu jangda. Deyarli. Harakatlar bor. Zarbalar kam. Oyog'ini bosib oldi menimcha shu zabdan ham referi ogohlantiryapti. Naim Ramash Xorvatiyadan. O'n qo'l zarba o'tdimi o'tmadimi bilmadim ochig'i. Chuqur himoyada Umataliyev. Chuqur. O'tkazish qiyin bo'lyapti bu degani. Shundan kelib chiqib aytayapman. Deyarli yo'q aniq zarbalar, do'stlar. Bu yerda ham yo'q. Himoyaga tegyapti zarba. Mos raqib ekan bir-biriga. Bir xil uslubda jang olib boradigan bokschilar ekan. Yoshlar terma jamoasi o'zi Umataliyev bir jihatni alohida e'tirof etishimiz mumkin. Bu vaznda ko'p qolib ketmasa kerak. Alohon tajribali bokschi bunday vaziyatlarga tutilmaydi. Og'di og'di lekin Umataliyev foydalanmadi. Va birinchi raund yakuniga yetmoqda. Bilmadim hakamlar qanday baholashadi hozir. Men shundoqqina bahona etib qo'ya qolaman sizlarga. Alohon Abdullayev 4-1 hisobida bu raundda ustun kelmoqda chunki do'stlar deyarli zarba ko'rmadik-ku. Deyarli. Teng jang. Ya qol menga qolsa hozir 9-9 baholab berishsa ham mayli edi. Har ikkala tom. Menga qolsa. İkinci round.
Jang davom etadi. Ahmad Aliyev. Ahmad bu yerda zarba qabul qilib oldi. Aloxon raqib tezlashdi, o'zi ham tezlashyapti. Mana bu ikkilik zarbalari. Umat Aliyev hozir o'ng qo'l yondiravlama zarbasini amalga oshirishga muvaffaq bo'ldi. Jab Aloxon Abdullayevdan himoyada, doim qo'l himoyada Umat Aliyevni. Mana shu jihat zo'r ekan. Jigar qismiga zarba. Boshni biroz past egib yuborganligini qayd etmoqda referi. Qorin qismiga, qorin qismiga zarba. O'ng qo'l to'rdan yo'llangan zarba. Yana bir zarba Aloxon Abdullayevdan. Chap qo'lda o'tkaz zarbasini Abdullayev va klinch raqib javob qaytarmasligi uchun Mataliyevda juda yaxshi jismoniy tayyorgarlik bor, buni ko'rdik kecha. Va hozirdan boshlab ish berishi mumkin unga. Jab o'tyapti Mataliyev, ikkita zarbasini amalga oshirishga muvaffaq bo'lmoqda. Turish holatini o'zgartirdi. Zarbalar almashinuvi har ikkala bokschi tomonidan o'ng qo'l yaxshi zarba yo'lladi Mataliyev. Kutib olyapti Abdullayev. Oh, tekkandami har ikkisida mana shu zarba, lekin bosh bilan qaltas harakat qilishdi ikkalasi ham. Ikkalasi ham menimcha Mataliyev xavfliroq ekan, referi yaqinroq turdi vaziyatga. Jab. Jab berdi yaxshi. 50 soniya vaqt qolyapti ikkinchi raund yakuniga yetishiga. Oh, bal olib tashlanyapti. Bunday teng kechayotgan jangda juda qaltis harakat qilinmadi-ku, bal nega olinadi? Abdullayev. Jangning davomiyligiga ta'sir o'tkazmasa bo'ldi mana shu jarayon. Abdullayev xirmoqqa Aloxon turish holatini o'zgartirgan holda jangni davom ettiryapti. Referiga ham bizning rakurs juda yuqori ekan. Rejissyorimiz endi qochsa kelib olaverar ekan. Endi qochsa kelib olyapti o'sha yerga. Raund yakuniga yetyapti, ko'ramiz. Endi uchu ikki Aloxon Abdullayev qo'shimchasiga ogohlantirish ham bor. Raund so'ngini Aloxon Abdullayev endi yaqqol olib keldi, buni ham ko'rdik. O'rtasida Umat Aliyev yaxshi jang olib borgan edi. Javohir Umat Aliyev, Aloxon Abdullayev yoki teskarisi, ha? Qizil burchakda Aloxon Abdullayev, Javohir Umat Aliyev. Uchinchi raund. Yaxshi kombinatsiya. Aloxondan yaxshi javob Umat Aliyevdan. Qorin qismiga zarba. Surish mumkin emas raqibini. Ross. Umat Aliyevdan. Chap qo'lda. Chap qo'l yondiravlama zarba. Ross yuqoridan Aloxon Abdullayev ijrosida. Konsentratsiyani bir zum pasaytirib bo'lmaydigan jang. Ayamaydi raqib.
Ana shunday pallada. Oh, qisqa masofa. Aloqon tutib olyapti. Yana qora qismiga zarba. Bosh qismiga va endi tajribali va kichkina yo'lning ishda deyapti. Bularni barchasi Umataliyevning oldida qali. Chap qo'l, o'ng qo'l zarba va yana clinch. Raqib javob qaytarmasligi uchun. Qorin qismiga zarba. Bal olib tashlanyapti ishlaganligi uchun. Mana endi Umataliyev tashlanishi kerak oldinga nima bo'lsa ham. Qancha vaqt? 43 soniya qolyapti. Kichik lekin imkoniyat paydo bo'ldi Umataliyevda. Foydalanadimi yoki Aloxon Abdullayev oxiriga yetkazadimi jangni? Hozir ko'ramiz. ...25 soniya. Zarbasiz boryapti Umataliyev. Zarbasiz boryapti. Mumkin emas mana bunday. Aylantirib tashlamoqchi edi hozir ringning chetiga raqibini bo'lmadi. Abdullayev kim zarba yo'llaydi. Abdullayevning zarbasi mo'jilga bormadi. Mana bunisi esa bordi. Javob qaytadi Umataliyev. Ikkinchi zarbasi 3-chi kombinatsiya davom etyapti. Hujum himoya, hujum himoya ajoyib jang. Vaqt yakuniga yetganini ham bilmay qoldik. Umataliyev yoshlar terma jamoasi a'zosi. Aloxon Abdullayev kattalar terma jamoasi a'zosi. Jang uchun bir-birlariga rahmat aytib o'tishyapti. Qanday raqobat, do'stlar. Bitta ringda ikkita sovrindor. The winner of bout number 227 by split decision is boxer out of the red corner. Qazar bo'lchakdagi Aloxon Abdullayevning qo'li baland ko'tarilyapti, olqishlayapti. Umataliyev hozir ikkala bokschini ham tabriklaymiz do'stlar. Nima uchun aytib o'taman? Umataliyevni mana shu yoshlar terma jamoasidan chiqib, kattalar o'rtasidagi O'zbekiston chempionatida ishtirok etib, finalgacha yetib borib, finalda sovrindor raqibi Aloxon Abdullayevga qarshi mana shunday jang o'tkazganligi bilan tabriklaymiz. Kelajagi porloq bokschi, hech qanday shak-shubha yo'q. Aloxon